Assalomu alaykum qadrli do'stlar, mana bugun Samarqand ip bozoriga keldik. Ularning narxini ko'rishga, mana har xil zotdagi iplar bor ekan. Agarda kimga shu video yoqsa, kommentariyada yozib qoldirsalaringiz, yana bozorga chiqib shunaqa video olib qo'yaman. Kommentariyada yozib qo'ysangiz, sizlar esa videoni boshlaymiz. Qadrli do'stlar, ha, bu kuzak aka, mana hozir Samarqand it bozoriga keldik. Mana birinchi itimiz xaski bo'lyapti. Narxini 1,5 million deyishyapti. 7 oylik ekan. Aka, bu urg'ochimi yo erkakmi? Erkak. Erkak, ha. Oti nima buni? Bir antiqa xo'jayinlar otini boshqacha qilib. Juda ham chiroyli ekan mana. Bu 1,5 million arzonroq bo'ladimi aka, yo bo'lishimi? Arzon bo'ladi. Telefon qilishsa kelishasizlar, to'g'rimi? Necha aka nomeringiz? 97lik. 97lik. 030 030 00 00 79 79. Tor aka, yesil cho telefon qilib so'rashardi. Juda ham yuvosh ekan. Mana qadrli do'stlar, Alabay zoti ekan. Erkagini 1 million deyishyapti. Ayoli 500 ming so'm ekan. Mana kalasi katta, chiroyli ekan. Bu necha oylik aka bular? Bir oylik, ha? Bir oylik. Nomeringiz necha aka? 91lik. 91lik. 553. 553. 18.84. 18.84. Yani telefon qilishda kelishasiz, ha, yana? Aha. Ota-onasi o'zingizniki, ha? Rahmat. Oleksiga qo'ygan asiz? Telegramdan yozishsa rasmlarni tashlab, videolarni tashlab berasiz. Aha, bo'ldi aka, xo'p. O'tir. Mana qadrli do'stlar, ovcharka iti. Yo'q. Aqlli it ekan, o'rgatilgan. 4 yosh deyishyapti, erkak. Narxi 150 dollar. Qiziqsalaringiz telefon qilib yana ma'lumot olishlaringiz mumkin. Aka, nomeringiz necha? 91lik. 545. 545. 60-25. Telefon qilsalaringiz yana ma'lumot o'zlaridan so'raysiz. Mana qadrli do'stlar, yana bitta husky zoti. 1 yoshdan sal o'tgan ekan. Erkak dediniz, ha? Erkak. 150 dollar deyishyapti. Yana telefon qilsalaringiz kelishtirib beradilar. Nomeringiz necha aka? 91lik. 91lik. 559. 559. 9340. 9340. Ya'ni yaxshi ekan, eti chiroyli, toza zotli ekan. Kim qiziqsa shu nomerlarga telefon qilsangiz, yana rasmlarni Telegramdan ham tashlab qo'yadilar. Aka, rahmat. Bu kichkinalari necha puldan ekan? 150 dollar. Bu ham 150 dollardan, ha? Qancha, 3 oylikmi bular? Bu urg'ochi, erkak urg'ochi. Bo'lsa erkak urg'ochi. Erkak urg'ochi. Ko'z ekan, mana chisti. Nomeringiz necha aka? 98lik. 98lik. 577. 577. 0373. 0373. Mana qadrli do'stlar, yana bitta Alabay kattasi ekan. Yoshi почти 3 yosh deyishyapti. Narxi 800 ming deyishyapti. Juda ham katta baqayvat ekan, chiroyli ekan. Davra ko'rmagan ekan hali.
Peşişmiş. Aka nömeriniz neçe? 90 91lik. 91lik. 541. 541. 55 92. 55 92. Esichot telefon qilib so'rashadi da akajon. Rahmat. Mana qadrli do'stlar, yana bitta juda ham chiroyli ekan bu onasi Alabay, otasi Pitbull deyshapti. Hali endi 3 oylik bo'layotgan ekan, lekin bo'yi uzun, juda ham chiroyli. Katta edib, qancha zotiga nima qilsa agar Pitbullardek urishib zo'r nima bo'ladi-da katta bo'lsa. Narxi 800 ming ekan. Nomeringiz necha ekan? 91lik. 91lik. 539 539 55 55 40 40 55 06 55 06 ekan. Umusini berib yubordim. Rahmat. Shu nomerlarga telefon qilsangiz, telefonda gaplashib yana rasm videolarni ko'rib, kelib o'zingiz kelishsangiz ham bo'ladi.